Assalomu alaykum aziz yoshlar. Yaqinlashib kelayotgan 30-iyun yoshlar kuni bilan barcha O'zbekiston yoshlarini chin qalbimdan tabriklayman va tabrik sifatida Xurshid Karim she'ri Avazbek Xolmatov musiqasi bilan O'zbekiston yoshlariga deb nomlangan qo'shig'imizni ijro etib beraman. Elning yorug' yuzlari Ezgü tilak sözleriniz Kelajagi buyuk yurtni Baxtli o'g'il qizlarimiz Mag'rur tikdi boshlarimiz Gözde kuvanç yaşlarımız Hur vatanda yayla kuzgan Uzbekistan yaşlarımız